Bu kishi jihodga chaqirganda 20 mingta yigit chiqqan kishi bilan. 20 ming kishi suvdan shunday o'tganda ulardan 10 mingta odam qo'shilib 30 mingta odam maydonda bir kunda 50 ming fransuzlarni o'ldirib tashlagan. To'g'ri ish birinchi o'rinda inson qalbini isloh qilishi. Allohning sunnati bu. Agarda biz o'shalarday bo'lsak, Rasulullohday va Rasulullohning sahobalariday agar qalbga ega bo'lsak, ishaning o'shalarga kelgan nusrat albatta sizlarga ham keladi. Bu murobitullar tarixini oldin ham aytib bergandingizlar bo'lsa, murobitullar. Bular Mag'ribda bo'lgan nima bir murobitullar davlati qurilgan. Bu 200 yilcha davom etgan. Bu narsa hozirgi kunda bizga juda katta bir tirik bir andoza va misol bo'la oladi. Aynan bizga. Bu paytdagi eng fasodni cho'qqisidan salohiyatni cho'qqisiga chiqargan. Qanday qilgan o'sha holatda? O'sha Yahya ibn Ibrohim degan bir solih odam bo'lgan ekan, o'sha Mag'ribda bir qishloqlarida. Bu kishi qavmini zalolatidan juda ham ta'sirlangan, ichi achigan, odamlar 4 tadan ko'p xotin olishni boshlagan, birov-birovni xotinini tortib olish, namoz o'qishni yig'ishtirib qo'ygan, ro'zani yig'ishtirib qo'ygan. Xuddi hozirgi holatdagi jaholat odamlardagidek. Mana shu holatda nima qilsam ekan deb borib bir hajga borganda, hajdan Allohdan so'rab qaytib kelishda Fasga kirgan ekan. Fasda hadis halqalariga qatnashgan va shayxlardan iltimos qilgan ekanki, bir bizdagi holatga bir sizlar e'tibor bermaysizlarmi? Mashaqa holat bo'lib yotibdi. Keyin ular ham shayxlar shu darajada bo'lib ketdimi deb ularni ichi achigan. Unisi bunisiga aytgan boshqa bo'lgan. O'shanda Abdulloh ibn Yasin degan bir faqih kishi aytgan ekanki, men boraman degan. Sen menga ansor bo'lib bersang, men borib u joydan da'vat qilaman degan. Bo'pti degan shu kishi bilan Ali Yahya ibn Ibrohim o'zi bilan Abdulloh ibn Yasinni olib ketgan ekan shayxni. Olib borgan, u kishiga ansor bo'lgan, bu kishi da'vat qilgan odamlarni o'qitgan, da'vat qilgan, namoz boshlagan, ro'zani boshlagan odamlar hamma yaxshi bo'lib nima bo'lavergan. Keyin bu kishi shariatga amal qilishimiz kerak, o'g'rini qo'lini kesish kerak, zinokorga jazo berish kerak, shariatning hukmlarini tatbiq qilish kerak desa, odamlarga bu yoqmagan. Bo'lib ham haligi ish egalariga bu narsa yana ham yoqmaydi. Keyin kelishmovchilik bo'lib boshlab, keyin oxiri shu darajagacha borganki, yo'qol biz ichimizdan degan. Oxiri urushgacha o'tgan, bu kishini haqoratlashga o'tgan, boshlandi, ya'ni Makka davr. Ana shu paytda keyin hatto shu darajagacha endi o'ldiramiz degan paytda o'ldirishiga ishongandan keyin haligi unga ansor bo'lib turgan Yahya ibn Ibrohim taqsir bu yog'iga meni kuchim yetmaydi, endi bu yoqqa chiqib ketay degan. Bu kishi Allohdan so'ragan, Robbim men bu yerga seni diningda deb keluvdim. Qaytib ketib, yoqqa borib yashab o'lib ketishimdan nima foyda menga? Nima qilsam ekan? Istixora qilgan, namoz o'qigan, Allohdan so'ragan. Oxiri Alloh u kishini qalbiga solganda, o'sha Senegalda shimoliy tarafiga, ya'ni Mag'ribning pastiga bir sahroviy joyga, bir o'rmonlik bir joy bor ekan, odamlar yashagan uzoq joyda. Aytgan ekanki, men ketyapman, lekin yurtimga ketganim yo'q, o'sha joyga ketyapman. Kim agar ilm o'rganmoqchi bo'lsa, men borsa ilm o'rgataman degan. Va u kishi bilan birga ozroqgina bir shogirdlaridan oxiri 7 tacha odam bo'lgan, jami bo'lib turib, borganda o'sha o'rmondan bitta kapa tikkan xoyma. Bu xoymani ribot deb ham ataladi arab tilida. Murobit degani o'sha xoymada yashovchi degan ma'noda. Murobitullar degani keyin boshdan bosh bay'at qilib kelishib olganki, faqat 100 ga 100 islomga muvofiq yashaymiz deb. 100 ga 100 islomga muvofiq yashaymiz deb turib, shayx faqat ularga dars bergan, ular bir-biriga muomala, xuddiki sahobalarning nimasidek hayotidek, dushmaniga qattiq qo'l, o'zaro bir-biriga mehribon deydi-ku. Ov qilib tirikchilik qilgan, bir-biri bilan isor, haligi bir-biriga yaxshiliklarda ulashishlar, agar yo'q bo'lsa ovqat olib qo'yish, bir-biriga yeb qo'yishmas yo'q bo'lgan odamnikini. Bu hayotni ko'rib o'zlari ham mazza qilib o'rgan. O'zlari ham mazza qilgandan keyin aytganki, bu nima uchun bu mazadan boshqa qarindoshlarimizni bahramand qilmaymiz? Har bittamiz bittadan odam olib kelolmaymizmi deyishgan. Masalan, men bitta odam olib kelolmayman. Ukam bordir, akam bordir, meni yaqin o'rtog'im bordir. Kimnidir ergashtirib kela olaman. Bo'ldi, borib bitta odam yaratib kelgan, o'zi bilan birga ergashtirib kelgan. 7 ta odam 14 ta bo'ldimi? Kapa 2 ta 3 ta bo'lgan. Undan keyin 4 ta 5 ta bo'lgan. 4 yil ichida 1440-yildan
1444-yilgacha 1000 kishi bo'lgan ekan. Ular faqat shayx ularga dars beradi, aqida, islom, fiqhni o'rgatadi, ibodatlarni o'rgatadi va ularga ma'rifat, islom dinini yaxshi o'rgatadi va bo'sh vaqtlarida jihod ishlari bilan shug'ullanadi. Otga sakram minish, qurol otish. 1000 taga yetgandan keyin shayx aytgan ekanki, 1000 kishi hech qachon sanoqda mag'lub bo'lmaydi degan ekan. 1000 kishi sanoqda mag'lub bo'lmaydi deb, keyin Senegal atrofdan ular qishloqlarni fath qila boshlagan. Qishloqlarni mana shu bilan ozroq vaqtni ichida 7000 kishiga yetgan. Mana shularni nimasi bilan Senegal fath qilingan, Kamerun fath qilingan, Nigeriya fath qilingan, o'sha Afrika davlatlari fath qilinib, keyin bu tomoniga mana shu orada Abdulloh ibn Yasin shahid bo'lgan ekan. Ya'ni bu urug'ni haligi xuddiki hozir misolda aytilganday bitta urug' atrofidan shox chiqargan deganday, qarang qanchalik murobitullar 4 yilda ichida 1000 ta bo'lyapti. Shu bilan 1451-yilda shahid bo'lgan ekan u kishi. Necha yil bo'lyapti? 11 yilda ichida. Va u kishining shogirdlari xuddi o'shachadan Abu Bakr ibn Umar degan shogirdi juda o'zi yetishtirgan shogirdlari va undan keyin uni jiyani Yusuf ibn Tashafin chiqqan. Bu kishi Abu Bakr ibn Umar bu Afrika taraflarida shug'ullangan bo'lsa, Yusuf ibn Tashafin bu Mag'rib taraflarida. Bu Yusuf ibn Tashafin xuddiki Mashriqdagi Salohiddin Ayyubiy bo'lgan. Salohiddin Ayyubiy qanday zabardast bo'lib o'sha zamonasida ish ko'rsatgan bo'lsa, bu kishi o'shanday bo'lgan. Ular butun Mag'ribni fath qilgan. Butun Mag'ribni fath qilib Andalusga o'tgan. Andalus musulmonlar bir-biri bilan xilofat bo'linib 21 ta xalifalikka bo'linib ketgan bo'lgan. 21 ta xalifalikka bo'linib ketgan. Ana o'shanda bir-biri bilan yeyishib-yeyishavergandan nariyoqdagi fransuzlar foydalanib tepadan fransuzlar bularga urush qilmaslik uchun pul to'lab turgan ekan bular. Urush qilmaslik uchun ulpon to'lab yashagan. Fransuzlar keyin unga ham rozi bo'lmay, mana shu qal'alarni berasizlar deb joylarni egallashga o'tgan. Ana o'shani ko'rgandan keyin ular nima qilamiz deb turib Yusuf ibn Tashafindan yordam so'ragan. Bu kishi jihodga chaqirganda 20 ming ta yigit chiqqan kishi bilan. 20 ming kishi suvdan shunday o'tganda ulardan 10 ming ta odam qo'shilib 30 ming ta odam maydonda bir kunda 50 ming fransuzlarni o'ldirib tashlagan ekan. 300 tasi o'shalar kattasi 300 ta odam bilan tirik qolib qochib ketgan. Ana o'shandan keyin butun Andalusni hammasini birlashtirib bitta xilofatga berib, yana o'zi qaytib kelgan Mag'ribga. Bu jaholatni eng cho'qqisidan salohiyatni eng cho'qqisiga chiqish emasmi bu narsa? Necha yilda ichida? Qarang, vaqtlar hech narsa emas bunday o'ylaganda. Faqatgina ishni to'g'ri olib borgan. Bu narsa eng to'g'ri ish birinchi o'rinda inson qalbini isloh qilishi. Alloh bilan o'zini orasini to'g'rilab olishi. Shuni ham Alloh taolo aytayaptiki, Muhammadur Rasululloh vallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u baynahum tarahum ruk'an sujjada yabtaguna fadlan minallohi va ridwana. Ya'ni ularni doim ko'rasiz sajda qilgan, ruku qilgan holatda Allohning fazlini istagan. Ular dunyo istab yurgan odamlar emas, dunyo talashib bir-biri bilan la'natlashib yurayotgan odamlar emas. Ular Allohning fazlini istaydigan odamlar. Agar tortishib qolsa kech boraveradi ham dunyosidan ham kerak bo'lsa. Ana shunday qalblari isloh bo'lgan odamlar. Buni Rasululloh tarbiyaladilar. Xo'p, Rasululloh payg'ambar edi desangiz, bu Abdulloh ibn Yusuf kim edi? Qanday holatdan qanday holatga chiqardi odamlarni ko'ring. Qanday holatdan qanday holatga chiqardi. Bu tarixiy misol. Mana tarixlarda o'qing, hozir ham Murobitullar tarixini yozing. Chiqadi. Qanday fasodni cho'qqisidan qanday salohiyatni cho'qqisiga chiqarganligini. Demak, Alloh taolo bu nusratni faqat sahobalarga, Rasulullohga atagan narsa emas bu. Sunnatallohillati qad xolat min qabl. Oldindan o'tgan Allohning sunnati bu. Valan tajida li sunnatillahi tabdila. Allohning sunnatini o'zgartirish topolmaysiz. Allohning sunnati bu. Agarda biz o'shalarday bo'lsak, Rasulullohday va Rasulullohning sahobalariday agar qalbga ega bo'lsak, ishoning o'shalarga kelgan nusrat albatta sizlarga ham keladi. Keladi bu narsa. Alloh taolo beradi. Bu hech vaqt olmaydi bu narsalar. Sahobalar ko'rdi bu narsalarda. Sahobalar Rasululloh hijrat qilib ketayotgan joylarda Suroqat ibn Malikka
hali forsni kattasini bilak uziga qo'lingda bo'ladi demadilarmi? Bo'lmasa Suroqa necha yil yashashi mumkin? Rasululloh bilardilar shunchalik darajada bu din tabiati, bu dinni holati zohir ekanligini, zohir bo'layotgan din ekanligini. Zohir bo'lmayaptimi? Demak, dinni qoyim qiluvchi shaxslar yo'q degani bu. Odam soni ko'p, poda, to'da, tuyoq soni ko'p, lekin uni qoyim qiladigan o'sha rijallar haqiqiy Alloh taolo xohlagan rijallar bo'lish kerak bo'ladi. Mana shu narsa ya'ni eng katta nusratni keladigan holatlari. Alloh subhanahu va taolo o'zi nusrat ahlidan qilsin, hammamizni qalblarimizni isloh qilsin, gunohlarimizni, xatolarimizni Allohim kechirsin. Islom diniga yordam bersin Robbim. Biz bilan yordam bersin, yordam beradiganlardan qilsin hammamizni. Qalblarimizni isloh qilib, payg'ambarlar, siddiqinlar, shuhada va solihinlar bilan Firdavs jannatlarida birga qilsin. Allohumma amin. Va sallallohu ala sayyidina va nabiyina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Valhamdulillahi robbil alamin. Vassalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.